بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر دلر بو suhbatimiz mulohazalarga bag'ishlangan. Mulohazalar bugun bir post qo'ygan edim Yusuf Davron haqida, to'g'rirog'i xashaviylik va uning tarafdorlari noxolis jamoatning qilayotgan faoliyatlari to'g'risida ba'zi mulohazalarim bor. Bu mulohazalar bildirayotgan shaxs sifatida men yetishi bo'lmaydigan odam emasman. Maydonda mavjudman, qidirib izlab topsa bo'ladigan odamman. Men bilan aloqaga chiqish imkoniyati bor. Biroz ya'ni vaqtim to'g'ri ziqroq bo'lib turibdi, lekin imkoniyatim bor insonman. Lekin shu masalalarda noxolislik kampaniyasi uyushtirayotgan birodarlarimizga bu mulohazalarni alohida aytib qo'ymoqchiman. Bugun shu post ostida qo'qonlik bir ukamiz bor, G'or sohiblari degan o'sha bola va namanganlik Ikrom degan bir akamiz bor. Bu kishi hozir noxolislik o'yinlarini o'ynashyapti. O'zlarining noxolis ekanliklarini o'zlari juda yaxshi bilishadi. Xolislik da'vosi bilan aralashayotgan mavzularidan deyarli 100 chaqirim uzoqda ekanliklarini bilishadi, lekin mavzuni ichiga kirishib bir tomonni ayblash kampaniyasini amalga oshirishyapti. Mana shu masala bo'yicha biroz tushuncha bermoqchiman, ya'ni o'zim bu mulohazalarimni aytmoqchiman. Ya'ni xolis odam, xolislik sifatida o'zini taqdim qilayotgan odam haqiqatda xolis bo'lish kerak. Xolis nima? Xolislik nima o'zi? O'zi xolislik nima o'zi? An ta'budalloha ka'annaka tarohu fa illam takun tarohu fa innahu yarak. Mana shu xolislik shu. Allohni ko'rib turgandek muomala qilishingiz kerak, Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishingiz kerak, Allohni ko'rib turgandek e'tiqodda bo'lishingiz kerak. Agar bu e'tiqodga, bu maqomga, bu darajaga erisha olmagan bo'lsangiz, samimiyatning quyi cho'qqisi bor, quyi pog'onasi. U nima? Alloh sizni ko'rib turgandek muomala qilishingiz kerak. Odamlarning ko'zida, odamlarning oldida publikaga o'ynamaslik kerak. Odamlar ichida shunaqa publikaga o'ynaydigan toifalar bor. Ular xolislik haqida gapirgan sari ularning noxolisligini bilasiz. Ba'zilarining astag'firulloh deganidan istig'for aytish kerak deganga o'xshaydi bu. Xolislik nima? Alloh ko'rib turgandek muomala qilish kerak. Ya'ni mavzudan ertaga qiyomat bo'lganda Alloh meni turg'uzib so'rasa qanday javob beraman degan savolni oldiga qo'yish kerak odam. Qo'yish kerak, shunda keyin bir mavzu xolis samimiy bo'ladi. Hozir o'sha kishilardan birlarini chaqiray. Ya'ni xolis odam ertaga Allohning huzurida mening javobgarligim bormi? Ha, bor. O'sha javobgarlikda bu mavzuga aralashyapman u, shu javobgarlikka qiyomat kuni javob bera olamanmi degan savolga javob berib olish kerak kirishdan oldin. Bir masalaga kirishyapsiz, shu masalada xulosalar yasamoqchisiz. Falonchi to'g'ri, pistonchi noto'g'ri. Mana bu ishni qilgin, buni qilmagin degan takliflarni kiritmoqchisiz. Bu takliflar, bu xulosalarni chiqarishlik mobaynida Alloh subhanahu va taoloning huzuriga borganda shu gaplarni javobini bera olamanmi degan savolga oldin javob berishingiz kerak. Ha, javob bera olaman desangiz, kiring, gaplashaylik, suhbatlashaylik. Erishib bo'lmaydigan odam emasmiz, topa olasiz bizni. Gaplasha olasiz biz bilan, imkon qila olasiz. Lekin shu dunyoni o'zida javob bera olmayapti. Bu mavzuga aralashganlarga shu dunyoni o'zida javob ber desak, javob bera olmayapti. Endi ular oxiratda qanday, masalan, Allohning huzuriga borganda qanday javob beraman degan savolga yechim bormi bularda? Shu dunyoda mening savolimga javob berisha olmayapti. Yusuf Davron masalasida mavzu, yana qaytib aytaman,
İslam ümmetini 500 yıl meşgul kılgen mavzu. 500 yıl. Ben sohbetlerimde ettim bu mavzunu Yusuf Davron'un etrafında oturgenler hem başka eşitken Müslüman braderler hem hiç kim bu mavzunu tola tüks çünmeyipti. Çünmeydi. Fakat bu cahide tarafkeşlik yüzesinden münasebet var halas. Aksar tamamında. Yani bizge özünü tarafkeş korsat yetkerlerde hem tarafkeşlik var. Ben bundan deriymen hiç kim beni tarafımı alsın deyip iltimasam kimiymen. Kereymez beni tarafımı alış. Yusuf Davron'un tarafkeşi bovagen adamlarda hem şahsi adavat halas. Ular hem meselenin mahiyetige hali yetip düşünüp yetkerleri yok. Tabii ki kanaka kılıp düşünüp yetişedi. Bu mavzunu oturup 10 yıl 15 yıl okuş gerek. Hukup tagiga yetiş gerek, özleştiriş gerek. Her bir metnin özüge yaraşa xas istilahlarını özleştirip çıkış gerek. Bunu özleştirip çıkmaya bu mavzuga aralaşsanız ne mi boladı? Tarafkeş bolasız. Şu dünyanın özü de özingiz bilmegen mavzunu zimmengizge, boyningizge alıp bolas kıyametge. Ha yani Yusuf Davron masalası. Çünkü Yusuf Davron masalası toxtamayıpti. Ular toxtamaganligi uchun biz toxtamaymiz. Biz akidemizge hücum kılgen her kandayı haşaviyge cevap berişlik hakkıge egemiz. Allah bergen bu hakkını bizge. Allah Subhanahu ve Teala yani tuhmatke uçuragen adam özünün himayesige çıkışligini hakkını bergen. Nusrat, intisar, musulmanın hakkı. Şunun için Yusuf Davronlar toxtamasakan biz toxtamaymiz. Kelib bizge tartışmaylar degen adam naxolis adam. Biz tartışayotganimiz yok. Biz Yusuf Davron'un hıyanetlerini açıyoruz. Hıyanet, açık aydın metinlerine hıyanet kılıyordu. Hıyanetlerini açıp boynuna koyup bergenimizden keyin ham bu balalar tabi kılıyordu yok. O hıyanet adlı hıyanetmez. Mesela benim Muraysi deyip okup isimli Marisi'ni Muraysi deyip okup koyuşluğum o katta bir insanın akidesine, itikadına, nimesine deyip tasir kıp getirdiğin hatamaz bu. Lekin Yusuf Davron kılıyetken eğer bilip kılıyetken bulsa açıkça hıyanet, bilmeyi kılıyetken bulsa manada yükleyetken hıyanet hesaplanadı. O hıyanetinin arkasından cüde katta cemaat adaşkenge çıkarılıyordu. Oy itibar biliyorsunuz mu? Adaşken, İbn Hacarlar adaşken, İmam Nevaviler adaşken, İzzuddin İbn Abdüssalamlar adaşken, İmam Raziler adaşken, İmam Cüveyniler adaşken diyepti bunlar. Maturidi eşarilerini adaşkenge çıkarışlık. Bu adaşkenlik ahli bid'atten başlayıp ahiri küfürge abaradı. Bunların neticesi şu. Bu neticelerini biz tarihi, tecrübi, hayatta, ilmi asasta körgenimiz. Bana hazır. Sahabelerge eş'ariler karşı sahabelerini adaşkenge çıkarken eş'ari maturidiler degen davanı ortaya taşla yaptı Yusuf Davron. Eş'arilermiş sahabelerini adaşken degenmiş. Adaşken kelimesini özbekçe işleti yaptı ve bunu eş'ari maturidi ulamalar işletken istilahtan mutlaka başka istilahta işleti yaptı. Mesela zan kelimesini özüge has yüklemesi var. İstilahda zan amalga hüccet boladı. Muamalatlarda, fikhte, furuatlarda barchasida hüccet boladı zan. Zan hüccet boladı. Lekin onu Özbekçe tercüme kılınsa güman boladı. Özbekçedeki güman mutlaka imonga zıt bo'lgan narsalarga aytiladi. Mana shunga o'xshagan narsalarni qilyapti. G'or sohiblari va boshqalar ham yani xos 5'te 10'te bormaydigan adamlar malum kolgalları troller trollerinin hammesi yani ilga bu mavzuyumuzga alakası yok troller din düşmanları yok ki şahsi adavetini şu troll bulu alıp amelge aşırıyetken adamlar onların bu gaplarını mutlaka ilmi mekanetke alakası yok lekin şu gar sahipleri ve ikram degen namengellik bir kişini bugünkü klipken işlerige mülahazalar bildirmek için mülahaza şu G'or sohiblari aytibdiki Yusuf Davron sizga raqamma raqam raddiya berdi deyapti. Tartib bilan raqamma raqam raddiya berdi. Siz ham xuddi shundoq raqamma raqam tartib bilan raddiyaning javobini bering. Shuni kutgan edim sizdan deyapti.
Men o'zi raddiyaning javobini berib oldim. U raddiyaga berilgan javobni ilmiy makonatda turgan odamlar hammasi qabul qildi. Yusuf Davronning bundan keyin boshqa qochadigan joyi qolmaganligini e'tirof qilishdi. U o'zi alohida mavzu, lekin g'or sohiblari degan profildagi qo'qonlik ukamiz aytayaptiki, sizniki chiroyli chiqmadi deyapti. Ya'ni menikida raqam yo'q. Mavzuni tushundingizmi desam, yo, 3-4 marta eshitdim, tushunmadim deyapti. Men aytdim, 1000 marta eshiting, tushunmaysiz. Yana 1000 marta eshiting, qaytib Yusuf Davronni yana qo'yingda 1000 marta sanoq bilan eshiting, tushunmaysiz. Qanaqasiga men bergan javoblardan qoniqmadim deya olyapsiz. Xolislikmi shu? Allohning huzuriga borganda shu qoniqmadim, Abror Muxtor Aliyning javobi qoniqarsiz chiqdi deya olasizmi? O'zingiz tushunmagansiz. Tushunmagan narsangizga qanaqa qilib aralashyapsiz? Raqamlarni aytish, sahifalarni aytish, arabcha matn o'qish bu ilmiy hisob hisoblanmaydi. Ilmiy javobning bir bo'lagi hisoblanadi. Lekin asosiy gap ma'noda. Lafzlarda emas, ma'noda. Ma'no aytayotgan paytida zavohir kalimasi Qur'on va sunnatni mutlaq hammasini o'z ichiga olmasligini tan oldi Yusuf Davron. O'zini raddiyasida turibdi. To'g'ri, zavohir alohida, nas alohida deyapti. Endi nima bo'ldi? G'or sohiblari, shu jumlani bir xayol qilib ko'ring. Sizni aqidangizda farazan, siz aqida e'tiqod qilib turgan masalalarda sizga nisbatan Yusuf Davron aytayaptiki, kitobi sunnatni tan olmaydi g'or sohiblari deyapti. Kitobi sunnatni tan olmaslik, o'zbekcha qilib aytganda kofirlik bo'ladi, kufr bu. Kufr bu. Qur'onda ochiq oyat bor. Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qadallahu wa rasuluhu amran an yaqula lahumul khiyara. An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mana bu oyatlar Qur'on va sunnatni tan olmagan odamlarni dindan chiqishligini ehtimolini yuzaga keltiradi. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kim zikrdan, Qur'ondan yuz o'girsa, dunyoda tor, oxiratda ko'zi ko'r holda tiriladi, deyapti Alloh taolo. Bu g'or sohiblari Yusuf Davron zavohir kalimasidagi bitta ma'noni shundoq aylantirib, butun boshli ahli sunnaning milliardlagan musulmonlarni Qur'ondan yuz o'girgan qilib qo'yibdi. Qur'ondan yuz o'girgan degan da'voni olib kelyapti. Hozir bu boshlang'ichi, hozir rahimahulloh deb turibdi. Oxirgi dars qatga keldi, oxirgi dars. Oxirgi dars Ash'ariy Maturidiylar sahobalarni adashganga chiqararmish. Bu o'zbekcha aytibdi, adashganga chiqaradi deb. O'sha adashganga chiqarish istilohini ilmiy asosda gaplashsangiz, xos doira tushunadigan jumla u. Uni omma tushunadigan tilda tilga aylantirib boryapti. Natijada nima bo'lyapti? Ash'ariylar sahobalarga qarshiymish. Tarixda hech kim gapirmagan gap bu. Faqat salafiylar ozgina 50-60 yil bu yoqda gapirilayotgan gap bular. Qadimda aytilgan Ibn Taymiy rahimahulloh tomonidan ba'zi gaplar gapirilgan, ular ham ishoratdan gapirilgan, asosan shulardan olib gapiryapti. G'or sohiblari va Ikrom degan odam, bu odam kiryapti-da, qani qayerda so'kibdi sahobalarni deyapti. Savolni qarang. Men sahobalarni so'kdi demayapman. Desam, yo'q, siz deyapti, taxminlarga ergashib yuribsiz, emishki deyapsiz deyapti. Yo, Yusuf Davron aytayapti. Emishki, Yusuf Davronning aytishiga ko'ra, Yusuf Davronning talqiniga ko'ra, Yusuf Davronning demaklariga ko'ra, Ash'ariy Maturidiylarmish sahobalarga qarshiymish. Shunaqa deyapti, ochiq oydin. Mana eshitamiz hozir. Xullas, tobu ishlab ketguncha aytib turaylik. Demak, o'sha Ikrom degan namanganlik okamiz, qo'qonlik g'or sohiblari degan bolalar, yana 3-4 shunaqa bolalar bor. Mavzuning ahamiyatini bilmasdan turib, nima haqida gap bo'layotganini bilmasdan turib, vaziyatga qarab
trollarning meni haqorat qilayotganiga suyanib, a bu bola noxolis, bunga qarshi gapirsak bo'laveradi degan fikriyat bilan o'rtaga gap tashlashyapti. Men bitta urib ularni uxlatib qo'yishim kerak. Xuddi bular ana u setka ichida urushayotgan ya'ni urushlarga o'xshatyapti bu bahslarni. Hizbiylardan bo'lgan Mahmud bilan bo'lgan bahsimizda ham o'sha noxolis odamlar xuddi shu usulni qilishgan edi. Noxolis odamlar. Bitta gap bilan qotirib qo'yishingiz kerak edi. U unaqa emaski, ilm sohiblari, ilmni tushungan odamlar bizki talabamiz. Ilm egalari o'sha Mahmudni naqadar johil, jaholatga botib qolgan botqoqdagi odamligini bildi. Ozgina muddatdan keyin xalq ham tushundi uni. Hozir endi o'ziga mutaassib ba'zi odamlarni ergashtirib yuribdi xolos. Lekin birodarlar, bu joyda bahsning o'ziga xos istilohlari bor. U istilohlarni tushunmagan odam bu bahsga kirmasligi kerak. Namanganlik Ikrom degan odamga aytayapman, okey? Siz tushunmayapsizmi bahsni? Siz borib o'sh harbatingizni soting. Desam mendan xafa bo'lyapti. Nimaga meni kasbimni aralashtiryapsiz deb. U kasb halol kasb, halol ishni davom ettiring demoqchiman. Bu ish sizga halol emas bu ish. Mavzuni bilmagan narsaga burun tiqish halol emas birodarlar. O'shaning uchun kalom ilmi halol emas hammaga. O'shaning uchun Injilni o'qish hammaga halol emas. Uni xos odamlari o'zi o'rganib, xos doirada bu mavzuni mulohaza qilish kerak. Internet nimadir yo'qolib qoldi. Xo'p, YouTube'dan kirib ko'ramiz. Internet pastroq joyga turib qolgan shekilli men. Menimcha Ikrom degan odam kirgani yo'q, g'or sohiblari ham kirgani yo'q bilimcha, lekin birodarlar bu joyda yaxshi ishlayapti, mana bu joyda yaxshi ishlayapti. Sal ulandi, hozir ko'ramiz. 13-chi dars Yusuf Davronning darsliklari. 13-chi dars Ash'ari Maturidiylarga tanqid, ayblov, tuhmat, bo'xton uyushtirish darslari. 13-chi dars Ash'ari Maturidiylar ayrim masalalarda sahobalarni ayblashliklari deyapti. Ikrom Mamadaliyev, sizni gapirib menga obro' emas, hech narsa kerak emas. Sizlar obro' deb yurgan odam bo'lsanglar bo'lishi mumkin. Siz kimsiz sizni gapirib obro' olaman men? Sizdan olgan obro'yim menga nima kerak? Siz kabi mavzuni bilmagan, lekin burnini har yoqqa tiqib yuradigan odamlar haqida gapiryapman men. Ko'zingizni oching, aka, borib sharbatingizni soting. Oilangizni boqing deyapman. O'sha halol kasb sizga, o'sha sizga halol ish u. Ilmiy mujodala, ilmiy mubohasaga aqlingiz yetmagandan keyin burningizni tiqmang, aka. Kerak emas unaqa. Siz bilmagan mavzu, men borib sharbatingizga aralashmayapman men sizni. Tiqmang bu mavzuga deyapman. Yo'q, bilaman shuni desangiz, unda gapingizga javob bering. Nima haqida gap ketayotganini oldin o'rganing. Internet juda pasayib qoldi, hayronman bitta. Meni gapirib obro' olasizmish. Ikrom aka nima deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? Sizni gapirib qanaqa obro' olaman? Qanaqa obro'? Menga nima kerak bor u sizni gapirib olgan obro'ni? Siz kimsiz siz? Osmondagi oymisiz? Oyni yomonlab obro' topyapmanmi men? Bu deganim men ham osmondagi quyoshman, oyman deyotganim yo'q. Hammaning o'zini mavzusi bor. Hammaning o'zini mavzusi bor. O'zingizni mavzuingizda siz harakat qiling, yulduz bo'lasiz. Lekin aralashmagan, tushunmagan mavzuingizga burningizni tiqsangiz, aka, burundan ayrilasiz. Ishonavering. Majoziy ma'noda aytayapman men. Haq e'tiqodga zid. Bu yerda nimagadir internet past shekilli, ko'chib olaymikin? Tashbihni ifoda qiladi deydi. Xo'p desanglar, bir ko'chib ko'ramiz boshqa tomonga. O'sha tafsir. Men biz turyapki, biz Hindistonda men hozir. Hindistonda ob-havo yaxshi. Hindistonda ob-havo yaxshi. Balki bir o'chirib yoqib olarman.
Yusuf Davronning qilayotgan faoliyatlarini xashaviylik deb nomlayapman. Ben oxirgi 2-ta 3-ta darsimda xashaviylik gapini gapirdim. Meni gapni aylantirishda o'zlar gapni aylantirdi Abror Muxtor Ali deyishyapti dedi g'or sohiblari Qo'qonli ukamiz. Xo'p, qaysi gapni aylantirdim desam degan savolga javob yo'q. Ya'ni o'zlari tushunmagan mavzuni gapni aylantiryapti degan xulosalashyapti. Asl gap shu. Oldin o'zingiz tushungan mavzuda aqlingiz yetsa kirib gaplashish kerak. Masalan, bir odam ringdagi raqibga qarab aqli yetsa chiqadimi shunga? Aqli yetsa chiqib turib shu ringda men shunga javob bera olaman deydimi? Ya'ni u o'sha mavzuda professional bo'lish kerakmi? Men shaxmatni misol keltirdim. Shaxmat o'ynaymiz deyapti-da siz bilan bittasi. Xo'p deb shaxmat donalarini tersangiz, u tomondan turib chertiyapti sizga. Yur desangiz, men chertib o'ynayman deyapti. Ya bunaqa chertib bo'lmaydi bu. Bu shaxmat bu desangiz, ana gapni aylantiryapsan deyapti. Yo'q, gapni aylantirmayapman. Buni o'zini xotlari bor. Ot bunday yuradi, pechka bunday yuradi, slon bunday yuradi deyapman men. Desam, ya aylantiryapsiz, aka, men chertib sizni pachaq qilib qo'yaman deyapti. Ikrom aka ham shunaqa deyapti, g'or sohiblari ham shunaqa deyapti. Lekin mavzuni jiddiyatini, birodarlar, ahli salohlar tushunib turibdi. Mavzu o'ta jiddiy. Ahli sunna val jamoaning butun boshli maktabasini, bular butun boshli madrasasini adashganga chiqaryapti. Oddiy gap emas-ki bu. Oddiy ha bo'pti endi adashgan bo'lsa bo'pti-da, adashibmiz-da endi mayli endi adashib yuraveraylik deydigan masala emas bu. Yana menga tashashyapti. Emishki, men boshlayotganimishman. Men nimani boshladim? Men javob beryapman, javob. Javob berish haqqim borligi uchun javob beryapman. 100% haqqim bor, javob berishlik haqqim bor meni. Internet yomon ekan. Xullas, butta Shahristaniyni bir masalalarini ko'targan. Shahristaniy aytadilarki, ya'ni salaf davrida turli ixtiloflarga aqida masalalari bo'linganligi to'g'risida matnlar bor. Faqat Shahristaniyga aloqador emas bu gap. Bu gapni juda ko'p ulamolar gapirgan. Ya'ni nima deganlar? Aytganlarki, sahobalar davrida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam asmoi sifatlar to'g'risida, ya'ni Allohning sifatlari to'g'risida chuqur kirishlikka yo'l bermaganlar. Odamlar u masalalarni taftishiga kirishmaganlar. Allohning qanday eshitadi, qanday ko'radi, istavosi qanday, yat qanaqa bo'lishi mumkin degan savollarga mutlaqo kirishmagan va buni sobit qilingan. Salaf ummatning mutlaqo qarashlari shundan iborat bo'lgan. Keyinchalik ummat orasida ixtiloflar, tafriqalar, bo'linmalar boshlanib ketdi. Ana shu bo'linmalar ichida Shahristoni aytadiki, salaf deydi. Salaf, ya'ni o'tganlar deydi. Isbotda Allohning sifatlarini isbot qilishlikda mubolag'aga berilishdi degan. Salaf Allohning sifatlarini o'ziga isbot qilishlikda mubolag'aga berildi degan. Bu mutlaq mashhur gap, buni hamma tan oladi. O'sha mubolag'aning oqibatida mushabbahalik yuzaga kelgan. Allohning qo'li bor degan gapni qo'lni o'zini isbot qilamiz deganda mubolag'aga ketib qolishgan. U mubolag'a nimadan iborat bo'lgan? Allohning qo'li bor, mana shu bizni qo'lga o'xshagan qo'l bor deyishgan. Boshqa sifatlarni ham isbotida mubolag'aga ketilgan. Mu'tazilalar mu'attalaq sifatiga aylanishgan. Ya'ni sifatiyya tariqasi yuzaga chiqqan, uning qarshisida mu'attala yuzaga chiqqan. Mu'attalalar, ya'ni bu mu'tazilalar Allohning ismi sifatlarini mutlaqo inkor qilishadi. Inna yadahu qudratuhu degan ular. Mutlaq hasr bilan aytishgan. Albatta Allohning qo'li qayerda kelsa, uni yad deymiz. Qo'l degan Allohning sifati yo'q deyishgan. Ta'vil qilamiz deyishgan. Ahli sunna shunda o'rta gapni olgan. Ahli sunna aytganki, Alloh aytganiga isbot qilamiz, ta'vil
ehtimoli ko'tarsa ta'vil qilamiz, loyiq Allohning sifatiga loyiq shaklda ta'vil qilamiz, lekin Allohning sifatiga loyiq shakl bo'lmasa, buni istavoni o'zida qolamiz deganlar. Masalan, istavoni o'zini isbot qilamiz. Maturidiylar istavoni ta'vil qilmaydi, ash'arilar ta'vil qilishgan. Shu gapni tarjima qilib Yusuf Davron nima deyapti? Salaf degan gapni Shahristoniy sahobalarga ishlatyapti deyapti. Salaf degan matnda kelgan jumlani salafi solih deb tarjima qilyapti. Ey g'or sohiblari, ukam. Bu gapning orqasidagi og'ir ittihomni sezyapsizmi? Fikrlayapsizmi? Salaf degan kalimada salafi solih deb tarjima qilyapti. Bu degani nima degani? Sahobalarni deyapti orqasida keyin. Shahristoniy sahobalarni ta'na qilyapti, ayblayapti deyapti. Bu bilan Shahristoniyning bu gapini Yusuf Davron salafi solih deb tarjima qilib, salafi solihdan demak sahobalar ko'zda tutilgan deb sahobalarni Shahristoniy haqorat qilyapti, ta'na qilyapti, ularni mushabbahalikda ayblayapti. Demak ash'arilar hammasi sahobalarni mana shunday ayblaydi degan demaklarni chiqaryapti. Bu javob o'sha Yusuf Davronga to'qmoqdek javob aslida bilgan odam. Un demaklari Yusuf Davronniki ekanligini atrofidagilar sezmayapti. Endi darsni ya'ni suhbatni atrofiga yig'ib olgan odamlari eshitib Yusuf Davron arabchani qotirib qo'ydi, raqamlarini aytib tashadi, ularning kitoblarini ham sanab tashadi degan insonlarda shunaqa apriori bor. Apriorini bilasizlar, men avval suhbatda aytganman. Apriori bu Kant nazariyasi. Unda nima deydi? Odamlar o'zi noto'g'ri narsani to'g'ri deb fikr qilib olishgan, xulosa qilib olishgan. Tagini surishtirsangiz noto'g'ri bo'lib chiqadi. U nima? Kitobning raqamini aytib bergan odam to'g'ri gapirgan bo'ladi. Apriori bu. Qur'onning oyatlarini raqamini aytib musulmonlarni chalg'itadigan nasroniylar bor. Nasroniylarning shunaqa uslubda yashaydigan odamlari bor, ya'ni missionerlari bor. U missionerlar kitobning raqamini aytib bersa, u to'g'ri gapirgan bo'ladi buni. Ash'ariy Maturidiylarga tilini uzatgan odam bugun qo'rqmasdan ularga qarshi, ularni xashaviy deyishlikka haqqimiz bor, birodarlar. Xashava virus bu. Odamlarga xashaviylikni tarqatishyapti. Hozir sahobalargaki sahobalarni mushabbaha degan bular. Mushabbahalar degan bular. Demak, degan xulosani tarqatyaptimi? Kim sahobani mushabbaha desa, kim sahobani adashgan desa, kim sahobani e'tiqodi noto'g'ri bo'lgan desa, buni eng kamida gunohi kabira deyiladi bu aytayotgan odamni. Shiyalar sahobalarni adashgan degan. Ularni eng yengil olgan ulamolar ahli bid'at deydi. Qattiq olgan ulamolar kufrga nisbat beradi. Aksar ulamolar kufrga nisbat beradi sahobani so'kkanlarni. Chunki Alloh taolo sahobalar haqida radiyallohu anhum va radu anh degan. Ash'ariy Maturidiylarning matnlarini o'qib, salaf degan matnni ichidan buni sahobani aytayapti deb tarjima qilishlik naqadar ilmiy omonat bu. Naqadar ilmiy omonatga xiyonat bu. Buni farqiga boryapsizlarmi axir? Oy Ikrom. Kop-katta odamsiz, qilayotgan ishingizni ahvolini qarang. Tushunmaydi, mavzuni bilmaydi, kirib olyapti-da meni sahifamga kiryapti-da. Sizlar nimaga tortishyapsizlar? Xuddi bu odam butun ummatni birlashtiryapti o'zicha. Kim tortishyapti? Kim Ash'ariy Maturidiylarni adashgan deyapti? Ha, unga borib gapirdingizmi birovsiz? Uni tarafkashlarga aytdingizmi? Oy, Maturidiy ash'arilar haqida unaqa gap gapirmagin dedingizmi? Yo'q, demaysiz, deya olmaysizdan. Kirib kimga abrorga gapirish oson. Gapiraverasiz kelib olib. Chunki abror sizga o'xshagan odamlarga maydonni ochib qo'ygan. Abrorga qarshi gapirsangiz, o'shunaqangi kashandalarni ichida obro'yingiz oshadi. O'shuning uchun menga aytyapsiz, meni gapirsangiz obro'si oshadimish. Sizni qatingizni gapirib, menga nima kerak bor obro'ni? Obro, men obro quli emasmanki, Abdul obro emasmanki men. Sizlarga o'xshagan. O'zingizlarning mezoninglar bilan menga baho bermanglar. Bu mulohazalarimni yaxshilab quloqingizga quyib oling.
Ikrombek trollarning oila haqidagi gaplarni ko'tarib yuribdi. Trollarning gapini ko'tarib yurganlar, trollar o'zi hezalaklar. Hezalaklarning gapini ko'tarib yurgan odam u normalni odam bo'lmaydi. Ikromjon, hurmatingizni biling. O'zingizni sahifangizda o'sha jonli efirlaringizni qilib, mavzularingizga aloqador gaplarni gapirib yuravering. Bu mavzu sizdan balantroq, bukib qolasiz buning ichiga kirganda. Desam xafa bo'lyapti. Kasbimni aralashtirmang. Nimaga kasbingiz halol u? O'sha halol kasbingizni qiling deb demoqchiman men. Hozir qilayotgan ishingiz halol ish emas u. Bilmayapsiz mavzuni. Tagiga yetib boramlayapsiz. Endi arabiy matn, ya'ni usul bor. Men yuqorida aytdim. Har bir jumlaga kamida 5-10 minut ta'rif aytish kerak. Zavohir nima? Ilmi yaqin nima? Zon nima? Shak nima? Qat'iy dalillar nima? Lafziy dalillar nima? Ma'no rivoyati nimadan iborat? Ta'vil nimadan iborat? Isbot nimadan iborat? Bular hammasi istilohlar. Qaytarib aytayapman sizlarga. 500 yil ummatning tarixini mashg'ul qilgan mavzular. 500 yil hali yechilmagan u mavzular. Lekin ummat aksariyati bil ittifoq Ash'ariy va Maturidiylarni ahli sunna val jamoa ekanligiga qaror qabul qilgan. Qaror bunga qarorlashgan bu. Juda katta karvon Ash'ariy Maturidiy hisoblanadi. Yer yuzidagi musulmonlarning 70% dan ortig'i Maturidiy hisoblanadi. Hanafilarning 100% Maturidiylar. Shofiylarning 99% Maturidiylar. Malikiylarning ham aksari yo Ash'ariy bo'ladi yoki Maturidiy yoki ahli hadis bo'ladi. Hanbaliylar ahli hadis hisoblanadi. Ahli hadis 5-6-10% tashkil qiladi. Lekin Maturidiy Ash'ariylar qohir aksariyat, juda katta jamoat bo'lar. Shu jamoatlarning tarixiy jarayonlariga bular tuhmat toshini otyapti. Indamay o'tiraylikmi endi? Bizni qilayotgan ishimiz tortishish bo'ldimi endi? Indamasligimiz kerakmi endi? Yusuf Davronni xashaviy xiyonatkor, xoin deyishlikka haqqimiz bor. Butun boshli imomlarimizni haqorat qilyapganligi uchun. G'or sohiblari aytayaptiki, "Men Yusuf Davronga tan berdim." Ha, nimaga? Chunki suhbatining oxirida sizni haqorat qilmasligini aytdi. Oho, dahshat gap gapirib qo'yibdi-yu. Imomlarni haqorat qilsa bo'larganda, meni haqorat qilmasligi kerakmish. Meni haqorat qilma degan gapga balo bormi? Imomlarni haqorat qilmasin, imomlarimizni adashganga chiqarmasin, menga yetadi. Meni shaxsim menga nisbatan tajovuz, eyvalloh, hammasiga tayyorman. Javobim ham boraman bularga. Ba'zan savolga qarayman, savol o'xshasa javob beraman, o'xshamasa tashlayman. Ba'zan insonga qarayman, inson bo'lsa javob beraman, inson bo'lmasa insonga bo'lmagan javobni qaytaraman. Haqqim bormi? Haqqim bor. Lekin birodarlar, Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarni haqorat qilarkan, u Yusuf Davron suhbatining oxiriga qopqon qo'yib qo'yibdi. Qarmoq. U qarmoqqa shu g'or sohiblariga o'xshagan bolalar tushishligini istayapti. Tushyapti ular. Ana shu gap bilan ularni aldayapti. Nima emish? Meni haqorat qilmasligi kerak ekan atrofidagilar. Bu gapga amal qilyapti xuddi. O'shandan keyin oshib ketdi haqorat bularni haqorat. Albatta e'tibor qilmayman ularning haqoratlariga e'tibor qilmayman. Har kim o'zining maqomida gapiryapti. Troll bo'lib olgan odamlarni mana shu ishlarga aralashtirgan, xossatan shoshiy profilini ochib olgan 5-6 ta o'sha gruppalarni deyarli barchasi toza odamlar emas. Musulmon ekanligida shubhasi bor odamlar. Ularni o'shalarni tagida yuribdi mirazizlar. O'shalarni tagida. Bir paytlar Mir Rahmat degani saroy mullalari degan profil tagida yurgan edi. Saroy mullalari ma'lum bo'ldi ateistlar ochgan ekan. Saroy mullalari degan profilni ateistlar ochgan dahriylar. Qanaqa qapqon qo'yishgan o'sha paytda?
Bugün shoshi profili bilan shu ishni qilishyapti. Musulmonlarni ichida bunaqa zaiflashtirish uchun proyekt bu. Musulmonlarni zaiflashtirishligini eng chiroyli usullaridan biri. Nima qilish kerak? Aksar musulmonlarga qarshi ularni adashkanga chiqaradigan bir profil yasash kerak. U profil shoshi profili. O'zini bir tiyinga qimmatligini ham xalq bilib qoldi. Bilib qoldi. Endi Yusuf Davronni gijgijlashyapti. U chiqib olib, faqat dars shundan iborat. 13-chi dars ekan, 13-chi darsda yetib kelibdi. Nima emish? Ash'ari Maturidiylar sahobalarni adashkanga chiqarganimish. Bu gap oddiy gap emas-da birodarlar. Bunga jim turishlik xiyonat o'zi aslida. Ahli ilm bo'lsa, biroz ilmdan mas'uliyati bo'lsa, bu masalalarga jim turishligi xiyonat. Men shunaqa deb o'ylayman. Bunga jim tursa, haqqi halol bo'lmaydi. Chiqib aytish kerak, to'xtasan, qatta qaysi gapni gapiryapsan? Salaf degan matnni o'qib, salafi solih deb tarjima qilishlik kim senga huquq berdi? Salaf deb, salafi solih deb tarjima qilib, salafi solihdan murod sahoba deyishligi 5 ta demakdan kelib chiqqan narsa. Bu demaklar hammasi Yusuf Davronning o'zini shaxsiy qarashlari. Emishlari, emishki, demakki shundan kelib chiqadiki bilan sahobalarga ta'na yetkazganimish ash'arilar. Usulni qoidani o'rtadagi jumlalarni, masalan, sahobalar o'rtasida bir-birlariga ta'na yetkazishlik hodisalar bo'lgan. Bu ta'nani biz o'zbek tilida ishlatayotgan qadah ma'nosida, haqorat ma'nosida ishlatmaydi buni. Hadisda buni alohida ilmi bor. Abu Hanifa rahimahullohni Ixtilofus sahoba degan alohida kitoblari bo'lgan. Sahobalar o'rtasida ixtiloflar bo'lgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ga nisbatan Ibn Abbos radhiyallohu anhu qachon hadis deb gapiraverar ekan-da bu nimani eshitsa deb ta'na qilganlar. Keyinchalik u kishi isbotlaganlar o'zlarini haqiqiy ma'noda ilmga haqli ekanlarini. Nabiy sallallohu alayhi va sallam zakot yig'ishlik uchun jo'natganlarida olib kelib zakotni sahobalarni oldida payg'ambar alayhi salomga qo'yganlar. Va aytganlarki, mana bu zakot, lekin mana bunisi o'zimga berishdi, hadiya qilib berishdi degan. Deganda payg'ambar alayhi salom uyingda o'tirganingda hadiya qilib berisharmidi deganlar. Yo'q, qo'y hammasini deganlar. Mana bu. O'sha sahobaga nisbatan o'sha davrda qandaydir ta'naga o'xshagan holat. Ya'ni sahoba ba'zi fiqhiy masalalarni 100% qamrab ola olmaydi. Ba'zi masalalar yetib kelmagan bo'lishi mumkin. Bu ta'na keyin oqlangan. Hazrati Umar kelasi yili u kishini boshqa yili yana zakotga jo'natganlar, lekin Abu Hurayra o'zlari bormaganlar. Ya men bormayman deganlar. Ibn Abbosning rivoyatlarini Oysha onamiz ta'na qilganlar. U ta'na bizning tildagi ta'na emas u. Bu bor hodisa, ilmiy istiloh. Bu ilmiy istilohni tamomila qamrab olmasdan turib, ommaning ichiga chiqib olib, ash'arilar sahobalarni ta'na qilgan. Bunda mana shu sahobalar o'rtasidagi qadiq ta'nani dalil qilgan degan gapni gapirsa, naqadar xatarlik birodarlar, e'tiqod haqida gap ketyapti. Insonning taqdirini, dunyo oxiratini hal qivorishi mumkin bo'lgan masalalarda gap ketyapti. Sahobalarga ash'ariy maturidiylarni qarshi qo'yishlikning keyingi bosqichida kufr nisbati bor. Kufr nisbati bor. Mandagi ishonchli xabarlarga qaraganda Yusuf Davron ash'ariy maturidiylarni 3 masala bilan kofir deydi. Uni hali kelgani yo'q. O'sha kalomi nafziy istavo alal arsh yana bitta masalada kofir deydi. Hali aytgani yo'q buni, hozir bekitib turibdi bu. Lekin hozirga olib kelayotgan tayyorgarligi, fundament shunga olib boryapti. Demak, birodarlar, Yusuf Davronning qilayotgan ishi xatarli ish. Men qaytib aytaman, aksar ulamolar, ya'ni deyarli men bilan suhbatlashib turgan, men maslahat olib turgan ulamolar, oddiy odamlar emas. Bu qilinayotgan ishlarimizni ma'qullab turibdi. Bizga qarshi haqorat kampaniyalari faqat trolling tomonidan kelyapti va 3 to'rtta noxolisligi ma'lum bo'lgan shunaqa birodarlarimizdan kelyapti.
ilmiy asosini tushunishmaydi, bilishmaydi, nima haqida gap ketayotganligini. Oxiriga yetib borishmaydi, lekin maqsad nima qilib bo'lsa ham bu odamga qattiqroq tashlashimiz kerak. Bu xato qilyapti degan masalani o'rtaga qo'yishyapti. Shu mulohazalarni bildirmoqchi edim. Bugun bemorimizni amaliyotdan olib chiqdik, alhamdulillah. Ozgina yana ba'zi muolajalari qoldi, inshaalloh u muolajalarni tugatsak Hindiston diyoridan yana qaytib boramiz. Xullas birodarlar, shu mana shu ya'ni ilmiy bahsga ilmiy javob qaytaring degan odam ilmiy bahs va ilmiy javobni to'g'ri tushunish kerak. To'g'ri tushunmasa u ilmiy bahsni ham uning javobini ham to'g'ri anglay olmaydi. Shuning uchun bu mavzularni bilgan odamga men inshaalloh robbil alamin ochiqman. Inshaalloh 28-chi kunlari Toshkentda bo'laman. Toshkentda bizning ofisimiz bor. Kelsin mana shu masala bo'yicha. Ya'ni ilmiy xalq ummat manfaatlanadigan masala bo'yicha doim ochiqman. Lekin ba'zi masalalarda vaqtim bo'lmay qolganligini ma'zurini ko'rasizlar. Shuning uchun buni alohida aytib qo'yibman. Ajratgan vaqtingizlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi ajr mukofot bersin. Bu mulohazalarimizni kengroq tarqalishiga yordam bersanglar, hissa qo'shsanglar xursand bo'lamiz. Haq taoloni o'zi hidoyatida biz qadamlarimiz sobit bo'lsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي